Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari, do'stlar. Mana yana bitta obyektimiz Xudo xolasa bitib topshirdik. Toshkent viloyatida Chirchiq tumanida Xudo xolasa 230 kvadrat metr bo'ldi. Ob'yemlarimiz chekkalari qaymoq svetda, o'rtasi qaymoq svetda, chekkalari shokolad svetda bo'ldi. Tekstlilari ham yo'qlarni ko'rishlaringiz mumkin do'stlar. Juda go'zal holatda chiqdi. Ustalarimiz Xudo xolasa 230 kvadratda 5 kunda, 6 kunda bitkizib topshirishdi, yopishtirib bo'lishdi. Duvarlarini tayyorlab, so'killarigacha, so'killari granit fasonda bo'ldi. Bu ob'yemimiz hamma narsasi ichida 95 ming so'mdan bitkizildi. 230 kvadratga ko'paytirsalar hamma nafas kelib chiqadi. Yuz egasida rasxodlari 500 ming so'm rasxod qilishdi. Lesasiga, keyin kafelnikiga ketdi, 3-4 qol o'shanga rasxod qilishdi. Qo'ygan hamma narsasi o'zimizdan bo'ldi. Bugun Xudo xolasa 2025-yil 21-may kuni ushbu video qo'yilyapti. Narxlar shunga yarasha o'zgarishi mumkin. Shunga qarab bemalol murojaat qilaverasizlar. Kimga zarur bo'lsa, ekrandagi ko'rib turgan raqamlaringizga bemalol telefon qilaverasizlar. 99 kodi bilan 127 43 31 hamda 88 kodi bilan 023 69 69 raqamiga bemalol qo'ng'iroq qilishlaringiz mumkin. Xudo xolasa 24/7 aloqada bo'lamiz. Bu ichkarilari 30 kvadrat metr. Paterni joy, Xudo xolasa. Aytlari ham bir xil bo'ldi, cho'tki bo'lib. Bizning kanalda obuna bo'lmasdan ko'rayotgan bo'lsalar, obuna bo'lib qo'yasizlar, podelitsiya qilib do'stlaringizga jo'natib borasizlar. Endi Xudo xolasa mana shu yerda to'xtatdik, bag'i keyinchalik davom etar ekan.